O'zbekistonda 22-dekabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi xalq deputatlari, viloyat, tuman va shahar kengashlariga saylov bo'lib o'tadi. Lekin siz oddiy saylovchi sifatida o'zi kimni, qayerga deputatlikka saylayotganingiz haqida mutlaq tushunchaga egamisiz? Kelayotgan saylovlarda sizdan parlamentga, ya'ni Oliy Majlisga deputat saylash hamda viloyat, tuman va shahar kengashlariga deputatlarni saylash so'raladi. Siz Oliy Majlisga saylaydigan shaxs sizning manfaatlaringizni respublika miqyosida himoya qiladi. Har holda nazariyasi shunday. O'z navbatida viloyat, tuman yo shahar kengashlariga saylangan deputatlar huquqlaringiz uchun viloyat, tuman yo shahar miqyosida kurashadi. Demokratik davlatlarda parlament umumiyla 3 ta vazifani bajaradi. U saylovchilarga vakillik qiladi, qonun chiqaradi va hukumatni nazorat qilib turadi. Xo'sh, parlamentni kim nazorat qiladi? Uni parlamentning ichidagi muxolif partiya nazorat qiladi. Muxolif partiya deganda hukumatdagi partiyaning haddan oshib ketmasligi uchun uni so'roq qilib turadigan amaldagi boshqaruvdan butkul yoki sal boshqacha boshqaruv usulini taklif qiladigan partiya tushuniladi. Muxolif partiya har doim ham qarshilik ko'rsatishi shart emas. Agar biron qonun umum xalq manfaatida bo'lsa, unda uni barcha qo'llab-quvvatlashi kutiladi. Hozirda O'zbekistonda davlat rahbariyatini tanqid qila oladigan muxolif partiya yo'q. Bu so'z debatlarda ishlatilmayapti va 5 ta partiya unga hatto da'vo ham qilmayapti. Ammo ular parlamentda ko'proq o'rinlarni egallash uchun hukumatga emas, balki bir-biriga muxolif ekanini namoyish qilishmoqda. Xo'sh, ularning o'zaro farqi nimada? Ular haqidagi eng oddiy ma'lumotlar quyidagicha. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi (HDP) u so'l qanot bo'lib, O'zbekistonda ijtimoiy davlat g'oyasiga asoslangan xalq demokratiyasi bo'lishini istar ekan. Uning asosiy g'oyalari ijtimoiy tenglik, ijtimoiy himoya, ya'ni yordamga muhtoj odamlar, pensionerlar, nogironlar, kam ta'minlangan qatlamlarga g'amxo'rlik qilish va ayni damda davlat rolini kuchaytirish. Uning saylov oldi kampaniyasidagi asosiy shiorlari xalq manfaatlari hamma narsadan ustun, biz insonlarni ishonchli ijtimoiy himoya qilish tarafdorimiz va hokazolar. Partiya raisi Ulug'bek Inoyatov. O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi. U so'l markaz mavqeida. Uning g'oyalari HDPnikiga o'xshashroq. U ham ijtimoiy va iqtisodiy teng imkoniyatlarga chaqiradi, hamda adolatli fuqarolik jamiyati qurilishi, ijtimoiy qatlamlarni himoya qila oladigan bozor iqtisodiyotiga sobitlikni istashini aytadi. Uning maqsadi dunyoviy demokratik davlatni qurish. Saylov oldi debatlarda sog'liqni saqlash tizimini isloq qilishni ko'p targ'ib qildi. Asosiy shiorlari sog'liqni saqlash sohasida adolat, sifatli dori-darmon sohasida adolat va hokazolar. Partiya raisi Narimon Umarov. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi (UZLiDeP). Eslasangiz, prezident Shavkat Mirziyoyev shu partiya nomidan prezidentlik saylovida qatnashib, g'olib chiqqandi. Prezident unga endi a'zo emas, lekin u baribir hukumat partiyasi deya ko'riladi va parlamentda eng ko'p o'ringa ega. Mavqei o'ng markaz. Uning g'oyalari xususiy mulkning daxlsizligi, iqtisodiyotni erkinlashtirish, o'rta sinfni rivojlantirish uchun sharoitlar yaratish. Asosiy shiorlari tadbirkorlar uchun teng sharoitlar. Maqsadimiz xalqimizni hayotdan rozi qilish va hokazolar. Partiya raisi Aktam Hayitov. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi. U o'ng qanot mavqeida bo'lib, o'zini mo'tadil konservativ, ya'ni an'anador deya taqdim qiladi. Uning g'oyalari rivojlanish va an'analarni uyg'unlashtirgan holda milliy yuksalishga erishish. Millat sifatida o'zligimizni saqlagan holda kelajakka intilish deyishadi. Asosiy shiorlari milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari. Biz bir nuqtada birlashamiz va hokazolar. Partiya raisi Alisher Qodirov. Va nihoyat, ekologik partiya. Ekologiya partiyasi partiya sifatida ilk bor parlament saylovlarida qatnashyapti. Shu vaqtgacha ekologik harakat uchun parlamentda 15 ta o'rin saylovsiz ajratilgandi. Partiya mavqei markaz, yashillar harakati.
Uning g'oyalari mamlakatda atrof-muhit bo'yicha vaziyatni yaxshilashga va ekologik muammolarni hal qilish, ekologiya madaniyatini oshirish, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish. Asosiy shiorlari: biz kelajak uchun javobgarmiz, biz daraxtlarning kesilishiga qarshimiz va hokazolar. Partiya raisi Boriy Alixonov. Mana shu 5 ta partiya sizning ovozingiz uchun har biri parlamentga 150 tadan nomzodini ilgari surgan. Kimlardir partiya g'oyalari uchun ovoz beradi, boshqalar esa o'zi yoqtirgan nomzod uchun. Bu partiyalar va nomzodlar so'ng sizning manfaatlaringizni himoya qiladimi yo'qmi, bu boshqa masala.